Yo, серьезно, серьез so'rayapman. Bo'lmasa hammamiz boramiz, bitta siz трусик olarkansiz. Yo'q, hazillashyapman. И tasavvur qiling, bitta normal трусик haligi Mark Jobs degan o'zi xotin xolalarni трусик i mana bunaqa kelgan. Mersam emas. Unaqa emasda, bunaqa kelgan. 9000 turibdi. Nimasi 9000? Man uni bunaqa ham qilib ko'rdim, bunaqa ham qilib ko'rdim, bunaqa qilib ko'rdim. Короче, 9000lik joyini topolmadim. To'g'risi. Ingichkagina ipcha bo'lsa ekan, ha, 9000ga olsa bo'lardi. Zel, короче-da. Bilmayman, короче, Mark Jobs. Manga uni boshqa narsasi bu. Balkon eski трусик larni yig'amiz ertaga bozorga. Ruslan jinni. Ruslan, ko'p gapirmaydi, bizga pul bering, pul yig'amiz. Sizlar nimaga hammalaring hazilga olyapsiz? Siz millioner ekansiz, agar shunday bo'lsa. Diyor, hozir kasodga uchraganman. O'sha uchun kompyuterga pul yig'amiz. Qayerdan 8000 yashiringan? Ay, tavba, tavba. Siz nimaga halif manga karta deb yozdingiz? Yo, siz ham bir qo'shasizmi? 252 50, yo'g'i, 249 000 rubl. 1000 so'm manda. Bo'ldi, beraman, qachon qaytarasiz? E, qaytarishga berish berasizmi? Yo'q, shuni bering. Bersangiz. Qaytarishga вообще o'lmay eshagim arpa yeysan degandek qilyapsiz. Yana keyin olgan narsalarni biza qaytarib biz magazinda yozib qo'yadi-yu. Qolib ketgan buyumlarni qaytarmaymiz deb. Трусик ni yaxshilab qaradingizmi? Точно 8000 yashirilgan bo'lgan. Yo'q e, jinnimisiz? Qaradim, 250 000 oz pul emas u. Nechta 250 000 ni qizlarga, shuncha qizga расход qilyapsiz-ku, bular. Ozrog'ini menga расход qilsangiz, osmon boshingizga tushmaydi bular. Ruslan, endi shuncha qizlarga katta ko'rinmay, manga keyin katta ko'rinib qolyaptimi? Ha, yaxshiyam 250 000 rublni hammasini bering demadim. Ozrog'ini bo'lsa ham bering dedim. Bular. Yomon qaltiroq ekansiz. Qalbimga ozor beryapsizlar. Shartmi shunaqa qilish? 50gina bering. 50gina bering, ha, конечно, Diyor. Siz ham 50gina bering, hammalaring 50-50 bersanglar shuncha bo'ladi. Мы понимаем друг друга, чтобы Александрия, кто-то понять. Hammasini beraman, qaytarasizmi? Yo'q-da, qaytarmayman. Hammasini berolmaysiz, qayerlaysiz? Давай bering. Давай. Bering, qaytaraman. Qachon qaytarishimni aytmayman faqat. Давай. Blue cat. Cat. Blue cat.